kampirimni ozgina yig'qan hojga boraman deb atib qo'ygan pulimiz bor. O'shanga hozir soliq to'g'ri kelmayapti borishga. O'shanga mana shu nima qilsa ham shu mahallamiz, vatanimiz uchun mana shu yerda chiroyli qilishga shu pulni shu yerga sarf qilishga nima qildi? Toshkent viloyatining Zangiota tumanida yashaydigan 65 yashar To'lqin Saboyev haj safari uchun yiqqan pulini o'z mahallasiga xayriya qildi. Pulning bir qismini tumandagi Bo'zsuv jamoa xo'jaligi Ibrat mahallasining qabristoniga ayirdi. Hammamiz keladigan joyimiz shu. Mana nima joylari tor edi, ko'priklar. O'shalarni kengroq qilib, sal sharoitni yaxshilab maqsadida shu yerga yiqqan jarayonni ahd qildim shu yerga. Mahallaga chiroyli bo'lsin shu yer. Hali yana beton qotsa, yana ozgina ishlari bor bu yerda. Darvoza quramiz boshqa yangi. Isaboyevning asli kasbi shofyor, uzoq yillar zavodda ishchi bo'lgan. Fe'li ham, yashash tarzi ham odmi. Shu 18 armiyadan kelgandan beri pensiyaga shu yerdan chiqqanman. Hozir pensiyadaman. Shofyor bo'lib ishlaganman. Har xil shu fabrika nima ish buyursa qilganman. Har xil ishlar qilganman. Ibrat mahallasida 200 dan ortiq xonadon bor. Bu mahallaning qabristonini ham Isaboyevlar oilasi qurgan. Bu yerda mana otam bo'ladi mana. Bozorni 1958-yilda binoga keltirgan shu odam. Shu yerda mozor shu orqali boshlanib ketgan. Shamsiddin ota degan odam bo'lgan. Mana shu nomiga qo'yilgan. Shu ikkalasi juda katta ishlab qilgan bu yer. Bu oilani yaxshi tanigan Go'rkov mahalladoshining harakatidan mamnun. Yo'l kengaytirilgancha Xudo qolsa yaxshi bo'ldi. Hammasi kiradigan bo'ldi. Bemor sig'adi. Bu topshirayotgani qiynalmaydi. Ammo To'lqin aka haj ziyoratidan umidini uzmagan. Sog'lig'i tiklangach, kampirini olib ziyoratga borish niyatini diliga tugib qo'ygan. Hali hojga borish hali niyati bor. Sog'lig'im yaxshi bo'lib kelsa hali unga ham bor niyat. Hozircha shu yerga sarf qilyapman.